davriy sistema va davriy qonun 70 test o'zbekcha to'plam bo'yicha 71 test ruscha to'plam bo'yicha protaktini demak 229 izotop parchalanganda protakti qo'rg'oshingacha parchalanyapti va noma'lum koeffitsient bilan alfa zarracha chiqyapti 2.4 va noma'lum koeffitsiyent bilan beta zarracha demak va 5 ta neytron hosil bo'lyapti mana bu beta zarrachani elektron deb aytsak bo'ladi chunki elektronni ham zaryadi minus massasi nolda bir xil bo' bilan o'shan uchun elektronni miqdorini toping deyapti Beta zarrachani topishimiz kerak demak reaksiyada 45.5 besh butun gram protak ishtirok etib qo'rg'oshin hosil bo'lganda qo'rg'oshinning neytronlari soni 4 ga kam ekan demak qirq sakkiz protaktini ishtirok etsa qo'rg'oshinni neytronlari to'rtga kamayadi agar reaksiya bo'yicha ikki yuz yigirma to'qqiz gramm berilganku shuni hammasi ishtirok etsa reaksiya bo'yicha nechiga kamayishini proporsiya orqali topib olamiz bu yerdan proporsiyada yigirma chiqadi yigirmaga kamayadi degani protaktini davriy sistemadagi o'rniga qaraymiz demak qo'rg'oshin sakson ikkinchi element protaktiniy esa to'qson birinchi element mana iqo'rg'oshin to'qson 91 va 82-chi elementlarga. demak 90 82-chi element 91-chi element endi protaktinidagi neytronlar sonini hisoblaymiz 229 yuz yigirma ayrilgan to'qson bu yerda 138 ta neytron chiqadi endi hosil bo'lgan qo'rg'oshinda esa neytronlar yigirmataga yi kam bo'lishi kerak buni proporsiyadini topdik. 118 ta o'n sakkizta neytron bo'lishi kerak 118 ta o'n neytron bo'lsa massasini ham hisoblab olsak bo'ladi plyus sakson ikkini qo'shamiz bu yerdan 200 chiqadi 200. demak qo'rg'oshin 200 bo'lishi kerak 200 ga mana bu 5 Koşsam, 205 205 koşsam, demek, koşsam, gerekt, bölüşü, ta neytron massasini qo'shsam 205 bo'ladi 205 ga beshga nechini qo'shsam demak 229 bo'ladi 24 ni qo'shishim kerak to'g'rimi 24 bo'lish uchun alfa zarracha 6 ta bo'lishi kerak demak 6 ta alfa zaryacha kerak ekan 6 kara to'rt yigirma to'rt ikki qo'shsam 224, 5 ni qo'shsam 229 teng bo'ldi bettada massa bo'lmagani uchun hisoblamadim buni endi zaryadlardan bettani topsa ham bo'ladi 82 ga 6 karra ikki o'n ikkini qo'shadigan bo'lsam to'qson to'rt to'qson to'rt bo'ladigan bo'lsa bu neytronda zaryad yo'q to'qson to'rtdan nechini ayirsam to'qson bir chiqadi uchni ayirsam demak minus uch bo'lishi kerak mana bu minus betta uchga teng bo'lishi kerak endi buni elektron deb aytdik demak proporsiya shunday bo'ladiki ikki yuz yigirma to'qqiz grammidan uch mol elektron chiqadi bizaga reaksiya bo'yicha 45.8 besh ishtirok etyapti bundan qancha elektron chiqadi bu demak 0.6 mol bo'ladi 0.6 mol 0.6 mol bu d javob